Respublika baxshichilik san'atiga ixtisoslashgan maktab internatda bugungi kunda respublikamizning barcha hududlaridan 17 nafar baxshi qizlarimiz ushbu dargohda tahsil olmoqda. Bugun ushbu dargohda bo'lib, bir haqiqatga, bir ma'lumotga ega bo'ldimki, har bir baxshi do'mbirani o'z ovoziga qarab sozlar ekan. Seni bilan obotir, Chambil elning gulzori, ustingga minsa Go'ro'g'li, o'limdan yo'q hazari, senga tekkan jonivor, 40 sultonning nazari, kel juvonga bekning oti, kel juvonga xonning oti, jonlaringni jonivor, bobo Qambar silagan, egaringni birinchi, 40 sultonlar tuzatgan, 40 sultonlar tuzatgan. Do'mbira Cho'ponota davridan o'tib kelyapti. Ustozdan shogirdga, otadan bolaga. 16 asrdan paydo bo'lgan bo'lsa, o'zi cho'ponlar birinchi do'mbirani yasagan. Undan keyin unaqa shogirddan ustozga, ustozdan yana shogirdga sekin-sekin rivojlanib bizni davrimizga yetib kelgan. Do'mbiraning sakkizta qismi bor. Bu kosasi, bu qopqog'i, ilgagi, harragi, dastasi, ikkita sitori, bu bosh qismi, ikkita qulog'i va bezak uchun po'pagi. Ustozingiz kim? Ustozim Shernazarov Omon Davlat. Farg'onadan kelgansiz. Ha. Men bu yerga qiziqishim orqali kelganman. Ana Maysara baxshi, Zulxumor baxshilar televizorda ko'rib qolib, qizlardan baxshi chiqar, men ham baxshi chiqar, men ham baxshi bo'laman degan maqsad oldimga qo'yib kelganman. Va hozir ustozlardan shu ta'lim tarbiyani olib kelyapman. Zulxumor baxshi ustozimizdan. Shernazar Zulxumor baxshi, Do'stlik ordeni sohibasi. Nechta doston yodladingiz? Hozirda 12 ta dostonni o'qib chiqdim to'liq, parcha-parchalarini bilaman. 80lar dostonni parcha-parchasi bilan tugatdik yaqinda. Endi Xondalni boshladik. Undan oldin Alpomish tugatgandik. Alpomish dostonni ko'p ustozlar o'z anaqa variantda yozishgan. Biz asosan Fozil Yo'ldosh variantini o'qiganmiz. Fozil Yo'ldosh varianti, Abdunazar Poyonov varianti ham bor. Shobird Baxshining ham varianti bor. Biz ko'proq Fozil Yo'ldoshnikini o'qidik hozircha. Nimasi bilan farq qiladi ular? Hammasini aytilishi, voqea, syujetlari, o'zini lug'aviy ma'nosi, baxshiyona, badiiy bilan farq qiladi.